O'zbekistonlik 5 erkak o'z vatandoshi bo'lgan o'zbek ayolini jinsiy zo'rladi. Bu yaqinda Rossiya ommaviy axborot vositalarida yana bir bor sarlavhalarga chiqqan xabar bo'ladi. Global koronavirus pandemiyasi manzarasida va karantin sharoitida bo'y ko'rsatgani bilan ko'pchilikning diqqat-e'tiborini o'ziga tortgan yangilik ekani ham ko'riladi. Ayrim huquqshunos va faollarga ko'ra, bu kabi jinoyat ko'lami Rossiyadagi migrantlar orasida dahshatli tus olgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bunga birgina o'z ish faoliyatlari chog'ida to'qnash kelayotgan holatlarning o'zi ham dalolat qilgan. Ammo ularga ko'ra, mazkur muammo hali hanuz yetarlicha e'tibor topmagan, chuqur o'rganilmagan. Shunday ekan mavjud vaziyatga Rossiyadan asli o'zbekistonlik yurist Zarnigor Amonullayeva o'z bahosini beradi. Misol uchun shunaqa holat bor, mehnat muhojir bo'lgan ayollarni kvartirada joy bor, ayollar yashaydi deb aldab chaqirib yoki bo'lmasam ayollarga ish bor deb aldab chaqirib, ularni zo'ravonlik maqsadida ulardan foydalanish holatlari bo'lgan. Chunki ko'proq bu mavzuni o'rganishni boshlaganimizda bo'lsa, hattoki mana shu muhojirlarni huquqini hech kim himoya qila olmaydi deb o'zini o'ljasi sifatida aynan muhojir ayollarni tanlaganini ham guvohi bo'lganmiz. Rossiya dunyoning eng katta sondagi O'zbekiston fuqarolari mehnat muhojirligida band davlati bo'ladi. Bu mamlakatdagi o'zbekistonlik migrantlar soni rasman 2 milliondan ortishi aytiladi. Ularning 500,000 yaqinini xotin-qizlar tashkil etishadi. Sankt-Peterburgdagisi o'zbekistonlik ayollarning guruh bo'lib zo'rlash qurboniga aylanishayotganiga oid birinchi holat emas. Aynan jinsiy zo'ravonlik Rossiyadagi migrant ayollar to'qnash kelib turgan eng dolzarb muammolardan bittasi bo'ladi. Ammo nega? Mehnat muhojirlari asosan o'zlarini orasida bo'ladigan bunday jinsiy zo'ravonlik holatlari haqida hech qaysi iloji boricha huquq tartibot organlariga yoki bo'lmasam bevosita mutaxassislarga murojaat qilishmaydi. Buni murojaat qilmasliklarini bir nechta sabablari bor. Misol uchun o'zbek mehnat muhojiri bo'lgan ayollarni va umuman mehnat muhojiri bo'lgan ayollarni qismati ikki barobar og'ir. Chunki aslida muhojirlik Rossiya Federatsiyasida o'zi og'ir qismat hisoblanadi, lekin mehnat muhojiri bo'lgan ayollarga ikki barobar og'ir, chunki jamiyatda mehnat muhojiri bo'lgan ayollarga nisbatan qandaydir salbiy taassurot qoladi. Salbiy fikr bor, salbiy taassurot bor. Ularni hech kim yaxshi gumon bilan, yaxshi fikr bilan qarshi olmaydi. Aksariyat hollarda ularni qandaydir nojo'ya ishlarda ayblashga urinishlar bor. Ya'ni jamiyatdagi ayol muhojirlarga nisbatan munosabatni o'zi qisman yomon hisoblanadi va qisman emas, balki insonni taqdiriga deyarli ta'sir qila oladigan darajada yomon. Rossiyadagi migrant ayollarning ijtimoiy huquqiy himoyasi va qonuniy mavqei bilan bog'liq ahvol nazarda tutilgandachi? Mehnat muhojirlarini o'zlarini orasida ham bizning huquqimizni, bizning qonuniy huquqlarimizni hech kim Rossiya Federatsiyasida himoya qilmaydi. Politsiyaga borsak ham, boshqa joyga borsak ham bizning huquqimizni hech kim himoya qila olmaydi degan tushuncha bor. Balki qisman bu qaysidir bunday gaplarni mazmuni balki qisman to'g'ridir, chunki haqiqatan ham hozirgi kunda politsiyaga murojaat qilgan mehnat muhojirlarini murojaat mazmunidan avval mehnat muhojirini o'zini qonuniy status o'rganilish tajribasi bor. Bu masalada yurist sifatida Rossiyada olib borayotgan ish faoliyatingiz nimalarga dalolat qiladi? O'zim shaxsan shu kungacha 10 dan ortiq bunday holatga guvoh bo'lgan bo'lsam, 10 dan ortiq mana shu holatlarni o'zim ishtirok etgan bo'lsam, har safar mehnat muhojiri bo'lgan ayollarga zo'ravonlik qurboni bo'lganligi uchun ko'proq va yumshoqroq munosabat bo'lgani, ularga yordam berish uchun mana shu tergovchilar ham politsiya xodimlari ham sidqidildan harakat qilganini va natijaga erishganimizni aytib o'tmoqchiman. Chunki o'zim shaxsan hatto voyaga yetmagan bir qizga bo'lgan tajovuz ishida ham ishtirok etganman. Mana shu bilan birga borib ariza yozish va hokazolarda tergovchi o'zini qizidek munosabatda bo'lganini, onasi va boshqalarga hattoki psixologik yordam kerak bo'lsa deb o'zini tanishlarini, psixologlarini nomerlarini bergan holatlar ham bo'lgan. Bundan tashqari mehnat muhojirlarini o'zida misol uchun erkaklar yoki bo'lmasam ayollar bolalarga bo'lgan zo'ravonlik holatlarida erkaklar bolalarga umuman mehnat muhojirlari bizning huquqimizni hech kim himoya qila olmaydi degan, himoya qilmaydi degan fikrdan voz kechishlari kerak, chunki qonun himoya balki bitta ikkita politsiya xodimi yetarlicha e'tibor qaratmas, lekin bu qonuniy chora albatta ko'riladi doim. Qandaydir to'siqlar bo'lishi mumkin, lekin to'siqlarni yengib o'tsa bo'ladi. Shuning uchun mehnat muhojirlarini har qaysilari huquqlarini himoya qilishga, qonuniy choralarni ko'rishga davlat idoralari xodimlari doim
davlat idoralari xodimlariga murojaat qilishlari mumkinligini yoki bo'lmasam huquq faollaridan yordam so'rashlari mumkinligini tushuntirish ishlarini olib borish kerak. Mehnat muhojirlikdagi ayollar o'zlarining huquqlarini himoya qilishdan uyalmasliklarini, qo'rqmasliklarini so'ragan bo'lardi.